xonimlar va janoblar, bizni kuzatib turgan aziz bizning obunachilarimiz, biz yana boshladik. Demak, azizlar, bugungi sahifamiz qahramoni davlati otamiz bo'ladilar. Buni farzandlari qolaversa qudochilik rishtalarini bog'lagan qudolari xudoxolamiz, xudo bobomiz tomonidan, barcha farzandlari tomonidan zarif otamizga tabrik. Azizlar, bugun hozir ayni daqiqalarda ular namozga ketibdilar. Qur'on namozini o'qib turgan bir vaqtlarida o'qigan namozlari dargohiga qabul bo'lsin deya azizlar, ularni ichkarida kutamiz. Qadam baland, mehri daryo, qalbi osmon, onajonlarim. Shukronalik kunlar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Biz bugun mashhadiy poyli darxonaga, darxonani ustunu suyangan tog'i, sajda gohimiz, qibla gohimiz davlati, otajonimizni izlab keldik. Rahmat qarsagilarimizdan ularni davramizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum, bahor opajon. Shukronali onlar muborak bo'lsin. Qarang, hali 2-3 oy bo'lmasdan yana xonadoningizga mehmon olasizmi deb tashrif buyurdik. Onajon, eng chiroyli guldastalar bugun siz uchun bo'lsin. Aziz otajon, shukronali kunlar muborak bo'lsin. Bilasizmi, sizni kim tomonidan tabriklagani keldik? Kızlar bize geliyor. Zilal Oğlan mı? Şahzoda, Zilola, okullar. Yine kimdir buluşu mümkün mü? Bana bu kişi de. Elbette, bugün aziz, zarif ota. Sizi hamımız tabriklerine geldik. Aslında parçamızı niyetimiz bitti. Umriz uzun bulsun. Rızkıyız bütün, aziz boşingiz, aman bulsun. Her doyum hanadolizge başındayız. Yaxshi kunlar bo'laylik. Yaxshi kunlaringizda biz hamisha ham nafas bo'laylik. Bugun bilasizmi? Siz bilan kechagina qudachilik rishtalarini bog'lagandilar. Bugun esa qarab turibmizki, qarindosh bo'lib turgan G'olibjon akamiz, Xudo bobomiz, ya'ni Xudoyingiz G'olibjon akamiz, bular bilan birgalikda Shaman opamiz, kuyovingiz, sevgili kuyovingiz Jasurjon Abdizilola oy. Qolgan barcha farzandlaringiz nomidan muborak bo'lib aytgani keldik. Qalblaringiz quvonchlarga to'lsin. Eng yomon kuningiz bugungidek bo'lsin. Endi Zilola oyni bittagina nomlardan qo'shig'imiz bordi. Bir diqqat e'tiboringizni shu qo'shiqqa qaratishingizni so'raymiz. Otajonlarga atalgan ajoyib shartni qo'yib berishimizni so'ragandi.
orqali aytishlarini, bildirishlarini xohladilar. Bibijonam bizni beminnat tarbiya qildilar. Yemay yedirib, ichmay ichirib, birovdan kam qilmadilar. Uyli, joyli, oilali, bola chaqali bo'lib, otani qadrini, onani qadrini endi bilyapmiz. Aziz bebechon, haqiqatan bizni deya bugun sochlaringizga oqlar tushdi. Bizni deya yuzingizga ajallar tushdi. Bilib bilmay dilingizni og'ritgan bo'lsak, shuxta bo'lingiz. Bizni kechiring dada. Sizni juda juda yaxshi ko'ramiz deya. Dunyodagi eng yaxshi niyatlarni siz uchun tiladilar. Ikki masra she'rda dil izhorlarini izhor qilishimizni so'radilar. Ijozat bersangiz, albatta o'qib eshittiramiz. Ko'ksim kelib yuraman, ishonganim tog'im bor. Qayga borsam boraman, madadkorim dadam bor. Qo'rqilmayman, qo'rqilmayman hech qachon. Borar manzilim ravon, shukr qilarman har on. Duo qo'yim dadam bor. Hech narsadan kamim yo'q, ko'nglim shodon, g'amim yo'q, xira yongan shamim yo'q, sajdagohim dadam bor. Eki desam muhayyo, mehri behisob daryo, dunyo kelsamda bugun dunyo. Duo qo'yim dadam bor. Dadasi bor, dadajon bo'ling baxtiyor, unga omad bo'lar yo. Bo'ling dadajon, siz betakror duo qo'yimiz, madadkorimiz, sajdagohimiz, davlatimiz siz borsiz. Ilohim umringiz uzun bo'lsin, rizqingiz butun. 100 yoshlarga kirganingizda pir badavlat onajonim bilan qo'shchaqarib nabira evara chevaralar qurshovida ilohim rohatda rohatlanib yashang deya niyat bildirdilar. Edi shu bugun agar adashmasam musofirda Zilolaxona, musofirda yurib sizga onajonlariga sog'inch guldastalarini yasar ekanlar, alangalik salomlari bilan jamiki yaxshi niyatlarni sizga tiladilar. Qarang, bugun sizni kuzatib turgan Zilola oyiga nima demoqchisiz? Keling Zarifjon ota, shu niyatlarni bildirish fursatlari yetdi. Sizni oyi jahon orqali ko'rib turgan quda xolamiz, quda bobomizga, jasurjon kuyovingizga, qolaversa barcha farzandlaringizga, shahzoda oyi qizingiz, o'g'lingiz, qo'sh qanot barcha farzandlaringiz niyatlar, ularni shaniga otamizni niyatlari almog'on bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Alhamdulillah. Allohga shukr. Hamdu sanolar bo'lsin payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salomlar bo'lsin. Mana qizlarni ularni katta qildik. Qizlarimiz ham joylariga tushdilar. Xudo xolasa ularimiz ham rahmat qizlarga, ularga. Bizlarni hurmat qilishdi, ularni farzandlari undan ziyoda. Ularni hurmat qilishdi, doim qo'shqonlar bilan qo'sha qarishsin, sog'-salomat bo'lsinlar. Yana bir nima, bugun davlat jon kuyovimizni ham so'rgan bular. Musofirimiz duosi ijobat bo'lsin, musofirlar duo qilinglar. Ijobat bo'lsin doim. Davlatimizdan shunaqa baxt saodatlarman. Qizimizdan baxtli hayot kechirib, uzoq umr, niyozlarimiz ko'paysin. Ularimizdan taqdirimiz, ularimizdan qarshi arqasida turamiz. Inshaalloh, ular ham sog'-salomat baxtli bo'lsin. Katta rahmat sizga. Bizlarni ham o'sha qarindosh nasib qilsin, kelamizdan. Rahmat sizga. Qaysi cho'q qo'yinglar, niyatlar ijobat bo'lsin. Aziz otajon, haqiqatan bilasizmi, otang otga mindirsa yuki yerga qulamaydi. Hech qaysi zot farzandini o'zini otasiday
kollamas ekan. Qo'llab-quvvatlab turibsiz. Bugun duolaringiz ularni boshlariga toj bo'lsin. Bo'ynalariga tuman, har ikkingiz ayla g'animat, ota duolari, ona duolari oltinda, dollardan qimmat turar ekan. Qolaversa, bugun qo'shaloq shukronali onlarni nishonlab turgan Davlatjon akamizga ham deymiz tilagimiz, o'chmasin yongan chiroqingiz. Hamisha porlasin, chashma chiroqingiz, magar chinor bo'lsangiz chinorda yashang. Bevaqt uzilmasin, biron gapiroqingiz. Bugun otamizga chiroyli ehtiromlarni farzandlari qildi. Ertaga sizga ham jajji jiyalarimiz chiroyli ehtiromlar, hurmatlar ko'rsatsin. O'sha kunlarni ko'rganda rohatda, rohatlansinlar Zarif otamiz, Bahora onajonimiz. Quvonchda, farog'atda Alloh bergan umrni faqat shodlikda o'tkazsinlar deya niyat bildiramiz. Endi siz uchun atalgan bir kichkinagina sovg'amiz bordi, marhamat. Unga qadar otamiz yana ikki og'iz tilaklari bor ekan. Shu fursatdan foydalanib, hozir men o'zimni dadajonimni ham juda hurmat bilan, e'tibor bilan tilga olib, u kishi bizga bergan tarbiyalar uchun katta rahmat. Ayolimiz boshimiz yerga tekkunchi ta'zimdaman dadajonimga. Uzoq umr ko'rsinlar iloyim. Inshaalloh qo'shganlari bilan o'sha qarib bizlarni boshimizga to'g'ri kuyimiz bilan ishlarini nasib qilsin. Dadajon, bizlar sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Umringiz doim umringiz uzoq bo'lsin. Vaqtingizga sog' salomat bo'lib, bizning boshimizga to'g'imiz bo'lib yurishingizni nasib qilsin aylasin. Rahmat sizga dadajon, bizni shunchalik tarbiya qilib katta qilganingiz uchun. Rahmat. Albatta, otadan o'rganganingiz meros qoldiryapsiz farzandlarga. Farzandlarim sizdan ibratni oldilar. Pand nasihatingiz bilan Alloh nasib hayot so'qmoqlarni hech qachon chalishmasinlar. Shu xonadonga, shu ruhjonga bir soliha, mo'mina kelinlar ato qilsin-u, o'sha kunlarni ko'rganingizda kelin qizimiz xizmatlarini qilganida faqat baxtda, rohatda yashaylar deya niyat bildirdik. Endi Shahzoda opamizni bir atalgan chiroyli sovg'alari bor. Hayotda, dunyodagi eng muqaddas narsa Alloh taolo zikr etilgan qalblarga ko'ngillarga taskin beruvchi ushbu muqaddas Qur'oni Karim kitobimizni Zilola xonim nomidan qabul aylaylik. Ilohim Zilola oyni ham Alloh panohida asrasin. Kim bo'lmasinlar. Endi bu sovg'amiz chiroyli oyatlarni, tilovatlarni aytib turadigan ajoyib chirog'imiz Davlatbek kuyovingiz hamda Shahzoda qizingiz nomidan bo'ladi. Qabul joni ham sovg'alari muborak bo'lsa. Qo'chalariga, darajonlariga. Endi siz uchun atalgan maxsus tortlarni shamchiroqlarda bir-biriga o'chiramiz. Keling, davlat qo'chalari. Yo'lda turmaring, qayda bo'lsangiz. Tabriklaymiz deya ushbu yozilgan shukronali tortlarimiz dasturxonlarimizni ko'rki bo'lib bezab tursin. Hayotinglar shirin bo'lsin deya. E'lon qilindi. Demak, endi davlatdagi zarbaga bu sovg'alarni chiroyli niyatlarda dilingizga havolamasak bo'lmaydi. To'g'rimi? Havolash davomizda bir jum qo'shiq o'yin bo'lar ekan. Ikkala shukronali ko'rlarni inshaalloh tilga qaynota Thank you.
Salomat bo'linglar.